Assalomu alaykum va rahmatulloh. Azizlar, bu nima bilasizmi? Kim biladi? Islom sivilizatsiyasi markazi deb qo'yibdi mana. 1000 so'm. Bu O'zbekistonda yangi chiqqan tanga pul 1000 so'mlik. 1000 so'm qiymatga ega O'zbekiston hududida, O'zbekistondan tashqariga chiqsa bu necha pulga baholanadi bilasizmi? Tillani su yurtilganda mana bunga 100 dollar nominal qiymatda belgilanadi jahonda. O'zbekiston tengdir O'zbekistonga.